Ko'rib turgan hamma fonarimiz 99 ming so'mdan. Bularni qarang, mana fonarimizni. Bemalol mana bu fonarimiz 1,5 kilometr ko'rsatib beradi. Mana bu fonarimiz esa 3 kilometr ko'rsatadi. 99 ming so'm bu ham. Mana. Bu охранник larga zo'r, qorovullarga zo'r. Mana bu fonarimiz esa qarang. Ham солнечный, ham quyoshdan zaryadka oladi. Ham batareyalik bu, mana akkumulyatorli batareyalik. Telefoningizga zaryadka bersangiz ham bo'ladi. Mana yorug'ligini qarang buni. Narxi 99 ming so'm bu ham. Mana bu fonarimiz esa qarang. Usta akalar uchun zo'r. Набор ini qarang. 99 ming so'm. Buni qarang. Yorug'ligini qarang. O'zingiz bilan olib yursangiz bo'ladi. Bu ham солнечный tomoni bor. Mana quyoshdan zaryadka oladi. Type C, mana telefoningizga zaryadka qo'ysangiz bo'ladi. Keyin mana bunaqa akkumulyatorlik batareyasi bor ichida. 99 ming so'm. Keyin bunaqa antenamiz ham bor. Bu ham 99 ming so'm. Подвал ga televizor bo'lsa, bemalol antena yaxshi ishlaydi. Mana shunaqa fonarlar kimgadir qiziq bo'lsa, hoziroq plyus belgisini qoldiring yoki nomerga murojaat qiling. Siz bilan albatta uchun. Kelaveringlar, murojaat qilaveringlar, narxini bomba qilib beramiz. بازی کردم من باهات، هر کیم میخواد بشم شهری من دهات.